Assalomu alaykum. Kodingiz uchun maxsus Java'dan boshlang'ich darsiga xush kelibsiz. Bugun darsimizda xudo xohlasa sizlar bilan statement interface orqali insert query'ni ishlatib ko'ramiz. Ya'ni statement orqali ma'lumotlar bazasiga insert qilishni ko'ramiz. Ya'ni qandaydir ma'lumotni joylab insert query'larni ishlatishni statement orqali yozib ko'ramiz. O'tgan darsimizda video ozgina zuvi past bo'lib qolgan bo'lsa, xafa bo'lmaysizlar. Iloji boricha mana shu mikrofonga qattiqroq gapirishga harakat qilyapman. Hop, agar u ham foyda bermasa, mikrofonni almashtiramiz. Ana stoykalari bilan undaroq turadigan, qattiqroq turadigan nimani olib kelib qo'yamiz. Mikrofonni olib kelib, xudo xolasa shularga yozamiz. Demak, bugungi darsimizda statement orqali nimaga? SQL ma'lumotlar bazasiga insert query yozishni ko'ramiz. Hop, deylik, keling, alohida bitta metod yaratamiz. Mana bu yerda hozir ikkita metod yaratsam, public void masalan static deb ketamiz, chunki buni tepada chaqiramiz. Insert, insert post yozib qo'yamiz. Bugun sizlar bilan, demak, article table'iga mana shularni insert qilishimiz kerak. Keyinroq hozircha oddiylik uchun mana shu metodimizda mana shu parametrlarni qabul qilsin, ya'ni yozamiz. Mana bu joyda string title qabul qilar ekan, keyin string masalan text qilar ekan, string author author name qilar ekan i publish publish date. Mana shuna mayli local date masalan publish date shovqin eshitilmayapti degan umiddaman. Xo'p, i mana o'shani biz naroqdan, ya'ni men chaqirgan joyimizdan berib yuborsak bo'ladi. Aslida zo'r bo'lardi. Mana shularni bitta obyekt qilib, obyekt ko'rinishida berib yuborsak chetki bo'ladi. Kim bu yerdan obyekt nechta olaverardik. Endi hozir namuna sifatida mana shuni o'zi yetadi. Demak, connection yaratdik, statement yaratdik va hokazo. Bularni bitta chiroyli suruvga emas, nazga suruvga emas, string kechga olib qo'yamiz. I mana olam shu bilan guliston. Xo'p, i mana bu yerda hozir suruv runtime deyapti. O'shani biz unaq qilmaymiz. Print detectors. O'tgan darsda ham shuni yozib ketsak bo'lar ekan. Mana qilib qo'ysak chiroyliroq bo'lar ekan. Demak, endi biz nima qilishimiz kerak? Insert query yaratishimiz kerak bo'ladi. Deylik, oldik SQL'ni o'zini yasab olsak, insert into article inert bo'lib qoldi. Insert into article mana insert qanday bo'lardi? Into article mana qilib qaysi fieldlarga yozishimiz kerak edi? Masalan, yozamiz title'ga, keyin mana bu content, mana bu yerda content bo'lib, biz text yozib ketdik content'iga i author author name'ga va mana shu publish date fieldlarga biz qiymatlarni qo'ymoqchimiz deymiz va values deymizda. Так, bizda bitta ikkita mana buni yozib ketmoqchi edim, lekin bu bizda prepare state ichida hozircha mana shu insertda yozib ketaveramiz. Demak, values deymizda, endi biz mana shu yerga value'larni qo'shishimiz kerak bo'ladi. Endi qaynar muhim joyi, mana shu yerda hozir bir nechta usullari bilan mana shu qiymatlarni mana bu yerga joylashtirish mumkin. Biz aslida mana shu yerga qiymatlarni joylashtirishimiz kerak. Tipa mana bunaqa qilibdi. Masalan, deylik, mana bunaqa bo'lsa, mana 4 ta bo'ldi. Deylik, mana shu joyda biz title'ga deylik, masalan, Java degan qandaydir title bo'ldi. Content'ga bir Java lessons masalan deylik va hokazolar bo'ldi. Lessons bo'ldi. Va mana after name'ga masalan Bigmanjon deb, Bigman deb qo'ydik mana. Va masalan publish date local date ekan, endi biz buni nimasini berib olishimiz kerak. Masalan, bugun kechki soni yozib qo'yamiz, masalan 05 20 mana qilsak, adashmasam shunaqa edi. 20 va mana bu kerak. 20 kun, oy va yil yozamiz. 2023. Mana bo'ldi. Va mana bu yerda mana qilib qo'ysak bo'ldi. Xo'p, mana shu bizda hozir insert query bo'ldi. Agar keyin mana shuni o'zini hozir ishlatib ko'raylik. Mana bu qiymatlarni biz ishlatmayapmiz. O'zimiz konstanta qiymat yozib qo'yibmiz. Keyin mana bu joyga qaytib kelib, mana shu o'zimiz bergan qiymatlarni insert qiladigan qilib qo'yamiz. Xo'p, i dashni nima qilamiz? Siz bilganingizdek, oddigina execute update metod orqali berib yuboramiz. Endi bu ham effected rows return qiladi. Uni o'zingiz olib konsolga chiqarib qo'ysangiz bo'ladi. I mana bu yerda close qo'yamiz bo'ldi. Shu bilan mana bu metodimizni ishlatamizda, ya'ni o'chirib turamizda mana bu yerda insert deb endi qaynar. Hozir mana bu yerga biz qiymat berib yuborganimizni foydasi yo'q. Chunki biz uni ishlatmayapmiz. O'shanda mana hozircha qilib qo'yamiz.
Mana pusta qoyamiz-da. Xo'p. Bu yerga local date aytamiz. Local date, ya'ni local date time. Endi local date deb ma'no qilasan. Yilni jo'natishimiz kerak ekan 2023. Oy jo'natishimiz kerak ekan hozir 5-oy i date jo'natishimiz kerak ekan 20-qishloq. Mana. Xo'p, bu qiymatlarni biz olmayapmiz. Shu joyga ahamiyat bering. Biz oddiygina konstanta bo'lgan qiymatlarini insert qilamiz. Ya'ni mana shu metodni biz 50 marta ishlatsak ham har doim bir xil ma'lumotlarni insert qiladi. Mana bismillah deb ishlatib ko'ramiz. To'g'ri bo'lsa, xudo xolasa hammasi chiki-piki bo'ladi. Va shu bilan mana xato bo'ldi. Nima dedi? Mana bu delete style bir balo. Ho, 102 dedi. 102 02 o'xshab ketib qoldi. Ha, endi ko'raylik. Data style, date time va bir balo range. Mana bu yemadi dedi. Mana shu berganing bo'lmadi, oshna dedi. Nima uchun? Chunki biz database-ga mana bu konstruksiya berishimiz kerak. 05 i 0 nechida? 20. Mana shu konstruksiya berishimiz kerak. Biz uni adashtirib qo'ydik. Mana bu string bo'lmadi dedi. Endi bir ishlatib ko'rsak, bismillah deb. Hozir ishlashi kerak va shuning bilan ishladi. Endi database-ga o'tib, oddigina select qilsak, mana bizni yozganimiz mana shu joyga tushdi. Zo'r gap yo'q. Ammo nima bo'ldi? Bu konstanta qiymatlarni berib yubordi. Umuman siz insert ko'rinishi qanday bo'lishini tushundingiz-a? Mana bu yerda shu insert oddigina ko'r yoziladi. Qaysi qiymatlarniki va mana bu joyda qiymatlarni o'zi berdik. ID'sini bermadik çünkü table yaratıyorduk da biz bunu ID'sini serial deb ketganmiz. Ya'ni after increment qilib ketadigan qilib qo'yganmiz. O'zi avtomatik ochib ketib yuradi. Demak, mana bu qiymatlarni berdik. Endi mana shu joyga konstanta qiymat emas, o'zimiz qandaydir qiymat berishni ko'rsak bo'lardi. Buni keyingi darsda ko'rsak, вообще fikrni ish bo'lardi. Jigarlar. Uchinchi nima qilamiz? Bu joyda hozir to'xtatamiz-da. Keyingi darsda xudo xolasa mana shu qiymatlarni mana bu yerga insert qilishni sizlar bilan ko'rib chiqamiz va o'rganamiz. Xo'p, shuning bilan bugungi dars tugadi. Undan oldin videoni to'xtatmang-da, like bosib, kommentariya yozib, kanalga obuna bo'lishni esingizdan chiqarmang. Omon bo'ling, charchamang. Keyingi darsda ko'rishguncha, xayr, don't be silly and develop your brain.